Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan Bilik eng yorug' joy va yorug' soya qonuniyatlari haqida gaplashib o'tamiz. Demak, yorug' soya munosabatlari nima degani? Biz tug'ilganimizdan beri xalq tilida oftob, salqin degan so'zlarni tasviriy san'at tilida yorug' soya munosabatlari deb yuritamiz. Tasvirlashda bir nechta qonun qoidalar mavjud bo'lib, shularning ichida muhim ahamiyat kasb etadigani bu yorug' soya munosabatlari hisoblanadi. Yorug' soya munosabatlari biz tasvirlayotgan natyurmort yoki portretda chizilayotgan tasvirning hajmli chiqishiga katta yordam beradi. Ya'ni yorug' soya munosabatlari. Bu yerda blik degan so'zni ishlatamiz. Blik degan so'z ruschadan tarjima qilinib, blik blistyashiy, ya'ni eng yaltiroq joy degan ma'noni bildiradi. Biz chizayotgan buyumlarda blik yetakchi o'rinni tutadi. Blik qanday buyumlarda yaqqol ko'rinadi? Metalning barcha turlarida, temir, alyumin, mis va hokazolarda aniq ko'rinadi. Va yana shisha, suv, xol mevalarda blik aniq ko'rinadi. Blik tasvirlashda qanday sodir bo'ladi? Quyosh nuri yoki sun'iy yorug'likdan buyumga tushayotgan, to'g'ridan-to'g'ri tushayotgan yorug'likning sinib qaytishiga blik deyiladi. Blik ya'ni jismlarga tushayotganda sinib orqaga qaytishiga blik deyiladi. Tasvirlash jarayonida blikni qoldirish uchun hech qanday unga ishlov berilmaydi, unga rang yoki qalamda ishlov berilmaydi, qog'ozni sof holatda oq holicha qoldiriladi. Endi yorug' soya qonuniyatlariga keladigan bo'lsak, bu yerda tasvirlashda 6 qonun bo'ladi. Demak, 1-chi blik, 2-chi yorug, 3-chi yarim soya, shaxsiy soya, 5-chi refleks va 6-chi tushuvchi soya deyiladi. Demak, blikdan keyin keladigan bu yorug'lik, bu blikdan keyingi yorug'lik deyiladi. Yorug'likka biz ishlov beramiz biroz blikni ajratish uchun. Undan keyin yarim soya, ba'zi adabiyotlarda nim soya deb ataladi. Bu yorug'likdan keyin keladigan shaxsiy soya bilan yorug'likning o'rtasidagi yarim soya. Bu yerda yorug'lik bilan yarim soya o'rtasidagi chegarasiz tutashib ketishi uyg'onish davrini buyuk mutafakkir olim rassomi Leonardo da Vinci tomonidan sfumato deb ataladi. Sfumato degani bu yorug'likni soyaga bitta rangni ikkinchi rangga chegarasiz tekis o'tib ketishiga aytiladi. Demak, 3-chi bizda yarim soya hisoblanadi. Yarim soyadan keyin shaxsiy soya keladi. Biz ko'proq bu yorug' soya qonuniyatlarini shart misolida talabalarimizga ko'rsatib o'tamiz. O'sha chizilayotgan sharni belbog' sifatida to'q bo'lib turgan joyga shaxsiy soya deyiladi. Ya'ni tushayotgan yorug'likni o'sha buyumda o'ziga o'zi tushirayotgan shaxsiy soyasi bo'ladi. Shaxsiy soyadan keyin refleks keladi. Bu refleks yorug'likning tekislikka tushib biz chizayotgan buyumga, ya'ni sharga qaytishiga aytiladi. Refleks biroz soyadan ko'ra yorug'roq, yorug'dan ko'ra biroz to'qroq bo'ladi. Ana undan keyin shaxsiy soya, ya'ni tushayotgan buyumni tekislikdagi shaxsiy soyasiga aytiladi. Tushuvchi soya har doim shaxsiy soyadan to'qroq ishlanadi. Bu yerda buyumlarni shaxsiy soyasi, tushuvchi soyasi belgilab olinadi. Bu demak soya turlariga kiradi. Soya turlari demak, hozir ta'kidlab o'tganimizdek 3 xil bo'ladi: yarim soya, shaxsiy soya, tushuvchi soya. Tasvirlashda bu soyalarning o'rni shundaki, biz chizayotgan buyumni hajmli, ya'ni bo'yi, eni, uzunligi bilan birga yaqqol ko'rinishiga, tekislikdan ajratishga katta yordam beradi va tasvirlashda bu planlarni ham yuzaga keltiradi. Ya'ni bizga yaqin bo'lgan joylarni to'qroq, bizdan uzoqlashgan sari ocharib ketishi, orqa planda kuchsizroq ishlanishi butun bir naturamizni aniq yaqqol oldinga chiqishiga yordam beradi. Endi tasvirlashda shu blikni ko'rsatish uchun biz to'g'ridan-to'g'ri yorug'lik tushayotgan tomonda orqa fondan foydalanishni bilishimiz kerak. Orqa fondni yorug' tomonini to'qroq olamiz. Orqa fon to'q bo'lgandan keyin buyumga tushayotgan yorug'lik oldinga chiqadi. Soya tomonida esa yorug'likning qarama-qarshi tomonida bo'lgan soya esa orqa tomoni, orqa fondni yorug'roq ishlasak, soyadan keyingi yorug' buyumni bizga to'laqonli shu dumaloq shaklda ko'rinishiga yordam beradi. Demak, ko'pincha talabalarga shu yorug' soya munosabatlari haqida so'raganimizda, soyalar necha turli bo'ladi deganimizda, ular 6 turli deb aytishadi. Bu yerda blik, yorug', shu yarim soya, reflekslarni ham qo'shib olishadi. Yo'q, aziz tinglovchilar, aslida unday emas. Soyalar faqat 3 turli bo'ladi: yarim soya, shaxsiy soya, tushuvchi soya. Biz agar bularni o'sha chizish jarayonida taqqoslab bir-biriga qaysi biri to'qroq ochligini aniqlashtirib, joy-joyida bajara olsak, biz chizayotgan tasvirimiz biz oldimizga qo'ygan maqsadga to'liq erishgan hisoblanamiz. Demak, biz bitta shart timsolida yorug' soya munosabatlarini ko'rganimizdan keyin bir necha buyumlardan tashkil topgan yoki geometrik jismlardan tashkil topgan natyurmort ishlashimiz mumkin. Bu yerda, demak, natyurmort so'zini
tilga oldik. Natyurmort so'zi nimaligini izohini beruvchimiz kerak. Natyurmort degani bu jonsiz tabiat degan ma'noni bildiradi. Natyurmort bitta va ikkita buyumlardan tuzilgan buyumlarning jamlanmasiga aytiladi. Demak, bu natyurmort chizish jarayonida ham buyumlar bitta chiziqda to'planib qolmaydi. Birinchi plan, ikkinchi plan, uchinchi plan va hokazo buyumlarning qancha ko'pligiga qarab ular planlarga ajrab ketaveradi. Biz bularni chizish jarayonida agar qalam tasvirda ishlaydigan bo'lsak, sun'iy yorug'lik beramiz. Sun'iy yorug'lik, ya'ni safet yorug' soya munosabatlarini aniqroq ko'rinishi uchun chizuvchilarga yana ham to'laqonli bo'lishligi uchun sun'iy yorug'likdan foydalanamiz. Bu yerda sun'iy yorug'lik tushgandan keyin bir necha buyumlar bo'lgandan keyin ularga tushayotgan bliklarda ham kuchlari bir necha turli bo'ladi. Ya'ni o'sha tasvirlashdagi planlar qoidalarga amal qiladigan bo'lsak, bizga yaqin bo'lgan buyumlardagi bliklar juda ham yorqinroq, aniqroq, soyalar to'qroq bo'ladi. Undan keyingi planda turgandagi blikni orqaroqqa ketkizish uchun biz boshida aytib o'tdik, bliklarga ishlov berilmaydi dedik, lekin bu yerda natyurmort ishlash jarayonida planlarga amal qilishimiz uchun o'sha keyingi orqada turgan buyumlardagi bliklarga biroz ishlov berib, boshida birinchi planda turgan buyumdagi blikka nisbatan biroz orqaga ketishga majbur bo'lamiz va shu orqali tasvirlashda planlar paydo bo'ladi. Bu yerda o'z-o'zidan o'sha yorug', yarim soya, shaxsiy soya, tushuvchi soya nisbatlari ham orqa plandagi turgan buyumlarda oldingi plandagi buyumlarga nisbatan biroq kuchsizroq, biroz shu yorug'liklari pasaytirilgan nisbatda chizamiz. Shunda biz chizayotgan o'sha natyurmort yana ham jonli, tomoshabin uchun to'laqonli, tushunarli bo'lib ko'rinishi mumkin. Endi chizish jarayonida agar qalamda ishlaydigan bo'ladigan bo'lsak, yorug' joylarga biz qattiq qalamlardan, xash qalamlardan foydalanishimiz kerak. Yarim soya joylariga HB biroz yumshoqroq qalamlardan foydalanishimiz kerak. Soya joylariga B yumshoq qalamlardan foydalansak maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayrim hollarda biz ko'ramizki, chizish jarayonida o'rganuvchi deymizmi, talaba deymizmi, bitta qalamni o'zida oddiy HB yoki HB qalamni o'zida natyurmortni to'laqonli butunlay ishlab tugatishga harakat qilishadi. Bu juda ham biroz noqulaylik, noto'g'ri bo'lib hisoblanadi. Chunki qalamlarni o'sha qattiq, yumshoq, o'rtacha yumshoqlikdagi turlari mavjud. Bulardan yorug' joylarga qattiq qalamlardan, soya joylarga yumshoq qalamlardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ishlash jarayonida, demak, orqa plandagi o'sha buyumlarni tasvirlashda ham oldingi plandagi buyumlarni tasvirlashda ishlatilgan qalamlardan foydalanish biroz noto'g'ri bo'ladi. Agar oldingi planda bajarilgan ishlatilgan qalamlarni ikkinchi, uchinchi planlarda ham ishlatadigan bo'lsak, bu yerda ularni ko'rinish o'sha rang jihatdan ton deb ataymiz, rang jihatdan bir xil bo'lib qolishiga olib keladi. Shuning uchun oldingi plandagi buyumlarda ishlatilgan qalamlarni orqa plandagi buyumlarga nisbatan ochroq qalamlarda, qattiqroq qalamlarda ishlatishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunda umumiy holatda o'sha birinchi, ikkinchi, uchinchi planlar paydo bo'ladi va tomoshabin uchun chizilgan natyurmort juda ham ko'rimli, ko'rkam va tushunarli bo'lib ko'rinadi. Demak, biz sizlar bilan hozir natyurmort haqida o'sha yorug' soya munosabatlarini qanday ko'rinishi haqida gaplashib o'tdik. Endi biz boshida sizga ta'kidlab o'tganimizdek, bu portret janrida ham o'sha manzara janrida ham ko'rinishi mumkin. Portret ishlayotganda ham portret janrida, portret ya'ni odam siymosini tasvirlash, bu portret deyiladi. Rus rassom pedagogi Chistakovning aytishi bo'yicha, odam siymosini tasvirlash bu tasviriy san'atning eng cho'qqisi, eng yuqori nuqtasi deb hisoblanadi. Portret chizishda demak ijodiy portret bo'ladi, mavzuli portret bo'lishi mumkin, avtoportret bo'ladi, psixologik portret bo'ladi. Biz akademik qalam tasvirda portret ishlashimizda realistik uslubda o'sha qanday ko'rinsa shu holatda tasvirlashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Akademik qalam tasvir degani bu o'rganish uchun mukammal tugatilgan ishga aytiladi. Demak bu o'sha geometrik jismlar bo'lishi mumkin, bu portret bo'lishi mumkin, bu manzara bo'lishi mumkin. Bular o'sha o'rganish maqsadida to'laqonli ishlab tugatilgan ishlar barchasi akademik ish deb ataladi. Demak, akademik qalam tasvirida ham portret ishlash mavzularimiz bor. Masalan, portret odamning bosh qismi ishlanadi. Portret yelka kamari bilan, portret qo'llari bilan, portret tizzagacha va portret boshdan oyoq ishlash tavsiya etiladi. Biz bu o'rinda birinchi gips naturalarda ishlaymiz, o'sha antik davrga mansub bo'lgan portret chizishdan oldin gips naturalarda ishlaymiz. Bular Apollon, David,
haykallari hisoblanadi. Bular orqali biz portret chizishni o'rganishni boshlaymiz. Antik davrga mansub bosh namunalarini chizib bo'lgandan keyin biz uni o'sha David haykalini yuz bo'laklarini chizib o'rganamiz. Auditoriyada ishlangan o'sha David yuz bo'laklari lab, burun, ko'z, quloq, yuz a'zolarini chizganda topshiriq sifatida biz talabalarga uyda oynaga qarab o'zlarini yuz, ko'z, quloq, burun, lablarini ishlash tavsiya qilamiz. Bu orqali ular yana ham chizishni mukammalroq chuqurroq o'rganib borishadi. Va bundan keyin portret chizishga o'tamiz. Portret chizayotganda birinchi navbatda komponovka deymiz, to'g'ri joylashtirib olishimiz kerak qog'ozga nisbatan. Portret chizayotganda to'g'ridan qarab turganda inson ikki tomondan bir xil joy, tepadan ko'proq, pastdan biroz kamroq joy qoldirishi, bu to'g'ri joylashtirish, ya'ni komponovka, tasviriy san'at tilida aytganda komponovka deyiladi. Agar odam chap tomonga burilib biroz qarab turgan bo'lsa, demak chap tomondan ko'proq joy qoldiramiz, orqa ensa qismidan orqa tomonni esa biroz kamroq joy qoldiramiz. Demak ishlash jarayonimizni boshlaydigan bo'lsak, demak birinchi o'sha odamni qurib olamiz, boshini tuxumsimon qilib olib, vertikal gorizontal o'qlarda o'tkazdirib, yuz a'zolarini joylashtirib olamiz. Odamni boshini chizish jarayonida yuz proporsiyasi degan narsamiz bor, nisbatlari. Bu demak 3.5 ga bo'linadi o'sha tuxum. Iyakdan burungacha, burundan qoshgacha, qoshdan keyin peshona qismi va yana yarimta. 3.1 deyiladi. Demak 3.5 marta tushadi. Demak joylarni aniqlab olganimizdan keyin gorizontal kesib o'tuvchi o'q aytib o'tdik, tuxum simon bo'ladi, vertikal gorizontal o'qlar kesib o'tadi. O'sha gorizontal o'q kesib o'tgan joyda ko'zlar joylashadi. Ko'zlarni joylashtirayotganda uni o'ziga yarasha qonunlari bor. Odam to'g'ridan qarab turganda o'sha odamni yuz qismiga ko'z en tomoniga gorizontal holatda 5 marta tushish kerak. Ikkita ko'zni o'rtasida bitta ko'zni joyi bo'ladi. Yana undan keyin qosh, qoshdan burungacha bo'lgan masofa burundan iyakkacha masofaga teng bo'ladi. Biz qurib olgandan keyin umumiy yana o'sha aytib o'tganimiz soyayoriq munosabatlarga yetib kelamiz. Demak, akademik o'sha qalam tasvirda birinchi bosqichda joylashtirib, ikkinchi bosqichda qurib olganimizdan keyin uni yorug' soyalarga nisbatlarga ajratishni boshlaymiz. Umumiy katta-katta shtrixlar bilan yorug' soyaga ajratib olamiz. Va undan keyin detalirovka deydi, har bitta yuz a'zosini alohida ishlaymiz. Qadimgi greklar tabir bilan aytganda, kim yaxshi rasm chizadi degan so'zlari bor. Yana ular shunday javob berishadiki, kim bo'laklarga yaxshi bo'la olsa, shu rasmni yaxshi chizadi deb atishadi. Demak biz umumiy qurib bo'lgandan keyin, umumiy yorug' soyalarga ajratgandan keyin o'sha eng yorug' joy aytib o'tganimizdek blik ko'proq odamni burun qismida bo'ladi, burnining uch qismida, keyin ko'zlarda blik bo'ladi. Ya'ni quyosh yoki o'sha qo'yilgan sun'iy yorug'likni qaytishiga. Boshida ta'kidlab o'tdik, o'sha qattiq buyumlarda yorug'likni yutmaydigan buyumlarda dedik, temir, shisha, suvda dedik. Demak, odamning ko'zi doim yoshlanib turishi, nam bo'lib turishi bo'lganligi sababli u yerda blik juda ham yaqqol va aniq ko'rinib turadi. Va o'z-o'zidan burnimiz odam yuzidan oldingi planda turgani uchun bu yerda ham ko'zdagiga nisbatan biroz kuchsizroq bo'lsa-da blik bo'ladi. Endi soyalar, demak, odamning ko'zi chuqurda joylashganligi uchun peshona qismidan qoshni pastida qovoqlarimiz deymiz, qovoqlarni soyaga olishimiz kerak. Yorug'likda tushayotgan tomoni o'ng tomon yoki chap tomondan qaysi tomondan tushishidan qat'iy nazar, burun devorlari deymiz, burun devorlarining bir tomonida yorug' bo'lsa, ikkinchi tomonda o'z-o'zidan soya bo'ladi. Har doim yorug'lik tushganining qarama-qarshi tomonida soyalar mavjud bo'ladi. Demak, soyalar ham o'sha o'zimiz aytganimizdek, blikdan keyin yorug' bo'ladi, yorug'dan keyin masalan yarim soya, yarim soyadan keyin refleks va tushuvch soya, shaxsiy soya bo'ladi. Har doim soyalarni ishlatganimizda shunga e'tibor berishimiz kerakki, yorug'lik qanchalik kuchli to'g'ri tushadigan bo'lsa, soyalar shunchalik kuchli bo'ladi. Ya'ni yorug'lik tushish darajasi soyada kesilayotgan joyda soya biroz to'qroq ko'rinadi. Ichkariga kirgandan keyin biroz yumshaydi, ya'ni biz uni tasviriy san'at tilida havo deb aytamiz. Ozgina biroz yumshoqroq ishlaydigan bo'lsak, o'sha yerda chuqurlik paydo bo'ladi. Buni qayerlarda ko'rish mumkin? Masalan, o'sha qovoq qismida, ko'zni ichkarida joylashishi, qoshdi qovoqni o'sha ko'z kossasiga tushadigan soyada ko'rinadi. Soyalarning chetlari to'qroq, ichlari yumshoqroq, chetlari xuddi konturga o'xshab ko'rinadi. Lekin aslida unday emas. Agar biz uni hamma joyini bir xil tonda qop-qora qilib yoki rangda berib bo'yab qo'yadigan bo'lsak, u tekislikka aylanib qoladi. U tekislikka aylanib qolmasligi uchun biz soyalarni ichki qismiga biroz yorug'lik qoldirishimiz kerakda, havo bo'ladi, shunda chuqurlik bo'ladi. Burun kataklarini ishlatganda ham xuddi shunday. Yorug'lik tushgan joylar to'qroq, ichkariga kirgan sari shtrixlarni yoki rangni yumshoqroq qo'ysak,
burun kataklari orqali odam nafas olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Agar biz uni soya deb o'ylab, soya o'zimiz ko'zimiz ko'rgandek qop-qora qilib bo'yab qo'yadigan bo'lsak, u yerda burun kataklari orqali nafas olish mumkin bo'lmay qoladi. Endi rasm chizish ko'pincha, masalan, o'quvchilar ko'z va qo'l yordamida chizishadi. Endi professional darajada o'rganayotgan yoki o'qiyotgan talabalarimiz, rassomlarimiz rasmni qo'l, ko'z fikrlash, ya'ni miya orqali va tasavvur orqali chizishadi. Biz soyalarni tasavvur qilishimiz kerak. U bizga qanday ko'rinsa, xuddi shunday tasvirlashimiz noto'g'ri bo'ladi. Ko'pincha professional bo'lmagan o'sha qiziquvchi, shunchaki o'zlari o'rgangan rassomlarimiz deymizmi, studentlarimiz, o'quvchilarimiz o'sha ko'z qorachig'i, burun kataklarini qop-qora qilib bir xil rangda bo'yab qo'yishadi. Bu biroz noto'g'ri bo'ladi. Ko'zimiz qop-qora bo'lib ko'ringani bilan unda o'sha yorug'lik tushishi natijasida yorug' soyaga nisbatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Chunki ko'zni agar alohida o'rganadigan bo'lsangiz, ko'z o'zi sharga o'xshab ko'rinadi. Shar bo'lgandan keyin albatta o'sha yorug' tushayotgan tomoni yorug', o'z-o'zidan yarim soyasi, shaxsiy soyasi va soyasi bo'lishi kerak bo'ladi. Ana o'shanda ko'zimiz yumaloq bo'lib ko'rinadi. Agar uni bir xil rangda bo'yab qo'yadigan bo'lsak, u tangasimon bo'lib yassi bo'lib qoladi. Yassi degani demak bu 3 ilchamga ega bo'lmagan tekislikka aytiladi. Demak, hurmatli tinglovchilar, biz rasm chizish jarayonida uni bir necha qonun qoidalari bor. O'ziga yarasha perspektiva qonun qoidalari, ufq chizig'iga nisbatan ko'rinishi deydi, yorug' soya munosabatlari deydi, och to'qlik darajasi, birinchi, ikkinchi plan, barcha mana shu chizish jarayonidagi qoidalarni ichida bizga o'sha chizilayotgan natyurmort yoki portretni to'laqonli, hajmli bu ko'rinishida yorug' soya munosabatlarini o'rni beqiyos hisoblanadi. Agar biz chizish jarayonida yorug' soya munosabatlarini o'z o'rnida, o'z kuchida, reflekslari bilan bir-biriga nisbatlarini taqqoslagan holda to'g'ri talqin qilib, to'g'ri bajarsak, biz maqsadga erishamiz. Biz chizayotgan natyurmort yoki portretimiz to'laqonli 3 o'lchamda hajmli bo'lib ko'rinadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizni ijodiy faoliyatingizga omad tilaymiz. Rahmat.